Benim ismim Asigul, ben kiyim zavodida ishlayman, o'zim tikuvchi. Burun mening xizmatim yo'qdi, ancha jiq gap qilmaydi, men o'zimni kamsitdim. İşe chiqqandan buyon ko'plagan odamlar bilan, yangi shaylar bilan uchrashdim, nurg'un bilimlarni o'rganib oldim. Mening kirimimni muqimlashdi, o'zimningki qobiliyatli bir odam ekanligimga ishondim. Men hamda yuzimdagi shu oq dog'dan o'zimni hech kamsitmayman. Keyincha men o'ziga ishonch bo'lsa-ham bo'lmaydiganligini his qildim hamda ko'plagan o'rganish qilish orqali turmushimni yaxshiladim. İşten tushgan vaqtlarimda shu zavodlardagi yangi kiyimlarni sinab kiyadigan model bo'ldim. 질리지도 않는 밋밋한 매력에 그대만의 냄새 싫다 하기엔 넌 너무 짜릿해 보고 싶지 않다가도 매일 나는 느끼는 o'rganish qilish, yani turmush qilish, turmushni kechirish, xizmat qilish ham o'ziniki baxtini tepish huquqi bor. İlgari ata-onalarimiz cho'nglarning o'rlashtirishi bilan to'y qilib, butun umrni o'tkazadigan. Lekin men o'zim bilan fikr o'rtoqligi bo'lgan, meni baxtli qila oladigan birisi bilan to'y qilishni o'ylayman. Nima deganda, men o'zimga nima kerakligini, qanday yashashim kerakligini o'rganib oldim. Men davomli tirishish orqali orzuyimga yetaman. Xalqning nima deyishi men uchun muhim emas. Menimcha bo'lganda o'ziga ishongan qiz eng chiroyli qiz.